Surxondaryo viloyati sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshqarmasida yangilanayotgan konstitutsiya yurtimiz va xalqimizning farovon hayoti uchun mustahkam huquqiy asos mavzusida targ'ibot tadbiri bo'lib o'tdi. Unda viloyat adliya boshqarmasi mutaxassislari tomonidan ishtirokchilarga xalqimiz keng jamoatchilikning taklif va tashabbuslari asosida qomusimizdagi moddalar soni amaldagi 128 tadan 155 taga, normalar soni esa 275 tadan 434 taga ko'payganligi Konstitutsiyamiz matni 65% yangilanganligi haqida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, demokratiyaning eng muhim shartlaridan biri hisoblangan davlat va jamiyat ahamiyatiga molik masalalarni hal qilishga xalqning bevosita ishtirokini ifodalaydigan referendumning ahamiyati haqida fikrlar yuritildi. Bugun barcha o'sha davlat tashkilotlarida deymizmi, mahallalarda deymizmi, yo ta'lim muassasalaridan barchasida o'sha demak konstitutsiya qonun loyihasi mazmun mohiyatini tushuntirish haqidagi tadbirlar o'tkazilyapti. Endi bundan ko'zlangan maqsad nima? Masalan, o'sha narsada bir yurist sifatida biz uni mazmun mohiyatini tushunishimiz mumkin. Lekin boshqa bir fuqarolar o'sha aynan qanday masalalar qo'yilyapti degan masalada o'sha ularda ikkilanishlar yoki bo'lmasa o'sha noto'g'ri xalqni talqin qilishlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz o'sha sodda va xalqchil tilda o'sha aytaylik referendum ishtirok etuvchi shaxslarga, ya'ni 18 yoshga to'lgan, referendum kuni yoki referendumgacha bo'lgan vaziyatda 18 yoshga to'lgan har bir o'sha O'zbekiston fuqarosi referendum ishtirok etishi mumkin o'sha fuqarolarga. Demak, konstitutsiya qonun loyihasi mazmun mohiyatini tushuntirish, ya'ni unda nimalar belgilanadi, ertaga bizning hayotimizda qanday o'zgarishlar bo'lishi nazarda tutilyapti va boshqarmamiz darajasida nimalar belgilanyapti, shunga o'xshash masalalar tushuntirish uchun demak, targ'ibot tadbirlari o'tkazyapmiz. Bundan ko'zlangan maqsad demak o'sha narsa, ya'ni qonun loyihasini demak xalqqa yetkazish. Shuningdek, yangilanayotgan konstitutsiya mamlakatimizning uzoq muddatli taraqqiyot strategiyasi, yurtimiz va xalqimizning ertangi farovon hayoti uchun mustahkam huquqiy asos va ishonchli kafolat bo'lib xizmat qilishi xususida so'z yuritilib, asosiy qonunimizda har bir shaxs o'z himoyasi va manfaatini ko'rayotgani alohida qayd etildi. Bugungi tadbirda yangi konstitutsiyamizning ayrim moddalarida sharhlar berib o'tildi. Xususan 33 moddamizda bugun internet tarmoqlari faqat shaxsiy muloqot yoki kerakli axborotni olish vositasi emas, balki ko'p masalalarni o'tirgan joyda hal etish, qolaversa xalqaro aloqa vositasiga aylanib bormoqda. Endilikda hayotimizni internetsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Yangilanayotgan konstitutsiyaning 33 moddasida endilikda internetdan foydalanishning huquqiy davlat tomonidan kafolatlanishi keltirib o'tilgan. Darhaqiqat, xalq fikrini o'rganish asosida mamlakat konstitutsiyasini takomillashtirish, yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarni yangi sifat darajasiga ko'tarish, xalqimizning turmush farovonligini yanada oshirish O'zbekistonning dunyodagi eng ilg'or davlatlar qatoriga kirishiga ulkan imkoniyatlar yaratadi.